Abdulmuttalibning mehr quchog'i. Abdulmuttalib nabirasiga mehr, muhabbat va marhamat ko'rsatibgina qolmay, unda o'zgacha va ulug' sifat, bir shaxsiyatga xos belgilarni ko'rgani uchun ora sira qiladigan ishi xususida u bilan yashirincha pichirlashib, maslahatlashib olgan kezlari ham bo'lardi. Nabirasi ham uning siymosida faqatgina bobosini emas, balki chin do'st, ajralmas o'rtoqni ham ko'rgan edi. Abdulmuttalib qanchalik och bo'lmasin, nabirasi bo'lmasa dasturxonga o'tirmas, yoki o'tirsa ham to u kelgunga qadar taomga qo'l tekkizmas edi. Abdulmuttalib xonasida yolg'iz o'tirgan chog'larda uning huzuriga taklifsiz kira oladigan yagona odam nabirasi edi. Boshqa odamlarning esa bunday qilishga haqqi yo'q edi. Abdulmuttalib odatdagidek Ka'baning soyasida to'shalgan ko'rpachasining ustida chordona qurgancha atrofdagilar bilan suhbatlashardi. Gap shu yilgi qurg'oqchilik haqida bordi. Ancha paytdan beri ko'kdan bir tomchi ham yomg'ir tomchilamagan edi. Makka tuproqlariga hammaning birdan bir tashvishi suvsizlik bo'lib qoldi. Har tong uyg'onganimda ko'zim samoda bo'ladi, dedi biri. Boshqasi qo'shimcha qildi. Shu ketishda bu yil hammamiz och qolib, qirilib ketamiz. Haligi kishi yana so'z oldi. Ilohlarning ham biz bilan ishlari yo'q. Atrofni o'rab turgan yuzlarcha butlarga ko'z qirini tashlagandan so'ng, o'zlari suvga muhtoj emas-da, bizning muhtoj yoki muhtoj emasligimiz ularning sira qiziqtirmaydi, dedi. Uning yonida turgan biri ming'irladi. Zotan tosh emasmi ular? Boshqa birisi g'azablariga uchramaylik tag'in. Yetar endi, dedi. Biroq o'zini tutolmasdan iloh sifatida g'azabli nishlari kerakmi yoki bizning ahvolimizni ko'rib achinishlari lozimmi? Buni ham bilmaymiz, dedi. Bu gaplarni aytarkan ilohlar g'azablansa ham biron narsaga kuchi yetmaydi degandek bo'lgan edi. Ammo yana biri uning xayolidan kechgan gaplaridan ham o'tib tushdi. Shuncha yillardan beri ularning qoshida bosh egib kelamiz. Lekin muhtojlikka giriftor bo'lganimizda toshdek qotib tursinlar deb emas axir. Bu odamning shu onda til tortmay o'lishi yoki boshiga ko'kdan bir olov parchasi kelib tushishidek ilohiy jazo berilishini kutganlar ham bor edi. Sen haddingdan oshib ketding, hoy yigit. Shu gapni aytib ilgariga qadam tashlagan birini boshqasi to'xtatdi. Bu odam ilohlarini haqorat qildi, ammo uni sen o'z holiga qo'yaver, toki jazoni ham ularning o'zlari bersin. Ha, ha, qo'llaridan kelsa jazoni ular bersinlar. Har kalladan bir gap chiqar edi. Yomg'ir duosiga bir chiqsak qanday bo'lar ekana? Nima deysan, ey Abdulmuttalib? Bir daqiqada mavzu o'zgardi. Yaxshi bir taklif edi bu. Aslida maqsad janjallashish emas, suvsizlikka chora topish edi. Yuzlaridagi sovuq va shiddatli ifodalar yumshadi. Yuzlar Abdulmuttalibga o'girildi. Ajoyib bo'ladi. Ertaga tongda chiqamiz. Atrofga xabar berildi. Hammaning dardi bir edi. Taklif hech qanday e'tirozsiz qabul etildi. Tarqalishar ekan haligi odamning ilohlar ekaningizga shak shubhamiz yo'q, ammo holimizga beparvoligingiz ham ayon, deb bung'illagani eshitildi. Abdulmuttalib kechani behalovat o'tkazdi. Qayta-qayta uyg'onib ketaverdi. Miyasi qahatchilik
g'urbatlarini o'ylash bilan ovora edi. Tong otganda uni ko'rganlar durustgina uxlab dam olgan deya olmasdilar. Tong saharda Ka'bani atrofiga to'plangan yuzlarcha kishilik bir jamoa Abdulmuttalibning kelishini poylardi. U ham o'zini kuttirib qo'ymadi. Yoniga suyukli nabirasini olib, jamoani boshlab ketdi. Bu jamoada erkaklardan tashqari ayollar va bolalar ham bor bo'lib, hammasi bir xil tuyg'ular og'ushida Abu Qubays tepaligi tomon yo'l tortdilar. Abu Qubays juda yaqin edi. Ka'badan atigi bir necha yuz ming yuz odim narida qad ko'targan edi. Og'ir og'ir qadam tashlab, to'xtab to'xtab nafaslarini rostlab tepalikka chiqdilar. Pastda Ka'ba ko'rinar, o'ngdan ham, chapdan ham cho'zilib kelgan vodiylarning bari Ka'ba joylashgan yerda qo'shilib ketar edi. Abdulmuttalib xalqning o'rtasida to'xtadi. Chuqur nafas oldi. Suyukli nabirasi ham yonida edi. So'ngra nigohlari ko'kning adatsiz teranliklariga qadaldi. Allohim, shu yetimning hurmati haqqi, sendan yomg'ir so'raymiz, deya duo qila boshladi. Osmonda yomg'ir yog'ishini ko'rsatadigan bironta ham belgi, bulut parchasi yo'q edi. Ammo qurayshliklar yana yomg'ir so'rar, arzihol etar edilar. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga yog'ajak yomg'irga ham bajonidil rozi edilar. Shu orada Abdulmuttalibning yonida turgan nur yuzli bolaning ham qo'llarini ko'targani, barmoqlari bilan ko'k yuziga ishora qilgani ko'rindi. Abdulmuttalib qayta-qayta Allohim, mana shu yetimning hurmati uchun deb duo qilar, hamma amin deb unga jo'r bo'lar edi. Shu asnoda ufqda kichik bir bulut parchasi paydo bo'ldi. Tezlik bilan orqasidan birov quvlayotgandek ilgarilab kelaverdi. Ammo bunchalik kichik bulut parchasidan biror narsa kutib bo'lmasdi. Holbuki bundan 100 marta katta bulut keltiradigan yomg'ir ham yetarli emasdi. Bulut yugurganda ilgarilar ekan, tabora kattalashar edi. Abdulmuttalibning duolariga amin deb qo'shilgan xalq bu holni diqqat va hayajon bilan kuzatar edi. Xuddi kichkina bir tugun holida bo'lgan bulut yaqinlashgan sari ochilib, yoyilib, kengayib borardi. Uning orqasidan oqib kelayotgan bulutlar ko'rindi-yu, duoning qabul etilganiga shubha qolmadi. Yuzlarga tabassum balqdi. Ko'zlardan sevinch ifodasi o'laroq yoshlar oqarkan, boshlariga bir ikki yomg'ir tomchisi tusha boshlaganini sezdilar. Hamma yoqni larzaga solib gumburlagan momaqaldiroq, tarqalinglar, duoingiz qabul etildi, deya yotgandek edi. Odamlar sevinch qishqiriqlari bilan tepadan pastga tusha boshladilar. Abdulmuttalib sevinganidan yig'lardi. Soqolidan oqib tushayotgan yoshlarini artarkan, bu yomg'irni Alloh bizga sening hurmating uchun berdi, bolam, dedi u nabirasiga. Chaqmoq chaqar, momaqaldiroq gumburlab vodiylarni yoritib yuborar edi. Salgina oldin bir necha kundan keyin bo'lsa ham yomg'ir yog'ishiga rozi bo'lganlar uylariga yetguncha shalobbo bo'ldilar. Bu voqeadan keyin Abdulmuttalib haqida she'rlar to'qildi. Buyuk inson deb tan olindi. Arablar izlarga qarab bashorat qilish sohasida ulkan tajribaga ega edilar. Qum ustida qoldirilgan oyoq iziga qarab, kishini hayratga soladigan darajada mukammal va to'g'ri bashorat qilardilar.
Bir hayvonning iziga qarab uning qaysi qabilaga tegishli ekanligini aniqlashar. Yonma-yon yurib ketgan kishi ikki kishining oyoq izlaridan ularning er-xotinmi, ota-bolami yoki do'sti birodarmi ekanligini to'g'ri ayta olardilar. Bu sohada Mudlich qabilasi barcha qabilalardan o'tib ketgan edi. Bir kuni Mudlich qabilasidan Makka'ga kelgan bir necha kishi ko'rkamlarning ko'rkami bo'lmiş, yuzlaridan nur yog'ilib turuvchi ochiq chehrali bir bolaga duch keldilar. U boshqa bolalar bilan o'ynayotgan edi. Bamisoli yulduzlar orasidagi 14 kunlik oydek ajralib turardi u o'rdoqlaridan. Yoniga yaqinlashdilar. Shu on qorachadan kelgan bir ayol "Bolaga tegina ko'rmang", dedi. Bu ayol Ummu Ayman edi. Odamlardan biri "Hech sarosimaga tushmay", dedi. "Yomonlik qilmoqchi emasmiz?" boshqasi qo'shimcha qildi. Bunday bir ma'sum go'dakka yomonlik qilish uchun shaytonni ham yo'lda qoldiradigan darajada johil bo'lish kerak. "U holda nima istaysiz?" "Faqat yoqtirib qoldik. Shunday sinchiklab qaramoqchi edik, xolos." "Maqsadingiz nima? Nega boshqa bolalarga qaramaysiz?" "Biz bu bolada hech bir bolada bo'lmagan g'aroyib hollarni ko'rdik. Ijozat ber, bir oz yonimizda tursin." Ummu Ayman Muhammadni chaqirdi. "Beri kel o'g'lim, mana bu amakilaring seni ko'rishmoqchi." Ular Muhammadga boshdan oyoq chuqur razm soldilar. Ayniqsa oyoqlariga tikilib qoldilar. Keyin boshini siladilar. Ummu Aymanga tashakkur bildirdilar. "Bu kimning o'g'li?" "Abdulmuttalibning o'g'li." Haligi odam boshini chayqadi. Asl zoda bir oilaning farzandi ekanligiga shak shubha yo'q. 80 yoshga kirgan bir inson vaqtining ko'pini dam olish bilan o'tkazadi. Abdulmuttalib ham shunday hayot kechirar. Ka'baning soyasida ko'rpachasini yozib hordiq chiqarar edi. Muallaqanavis shoir Zuhayrning bir baytini xotirladi u. "Hayotning og'ir yuklaridan charchadim. Haya, kim 80 yil yashasa, hayotdan ham charchashi begumon", degan edi Zuhayr. Abdulmuttalib ham ayni shu holatda edi. Tix kabi tutgan joyini kesadigan qirchillama yigit bo'lganiga o'zi ham ishonmaydigan darajada keksaygan edi. Boshida bironta ham oqarmagan soch tolasi, soqolida bironta ham qora mo'y qolmadi. Bunday yoshga yetgan har qanday kishi kabi u ham vaqti soati kelib, ajal o'z domiga tortadigan daqiqalarni poylab bir chekkada dam olib o'tirardi. "Salom senga, ey Abdulmuttalib." "Salom bo'lsin sizga, ey mudlijliklar. Marhamat qilinglar, mana bu yerga o'tiringlar." Kelganlar o'tirdilar. Abdulmuttalib ulardan hol ahvol so'radi. Mudlish qabilasidan tanishlari bor edi, ular haqida surishtirdi. Shundan keyin ularni kelish sababini so'radi. Biri: "Bugun bolalar orasida juda chiroyli bir go'dakni ko'rdik. Yonidagi ayol sening o'g'ling ekanligini aytdi." "Ha, u mening o'g'lim. Yana ham to'g'rirog'i, nabiram." Odam 1-2 soniya jim bo'lib qolgach gap boshladi. "Biz bolani ko'rib qiziqib qoldik va unga chuqur razm soldik. Bizning fikrimizcha maqomi Ibrohimdagi oyoq izlari bilan bu bolaning orasida juda yaqin va chambarchas bog'liqlik bor. Biz o'zimizning mezon va me'yorimizdan kelib chiqib ayta olamizki, bu bola payg'ambarlar avlodidandir.
Abdulmuttalib bu xulosadan juda mamnun bo'ldi. To'g'ri, dedi. Maqomi Ibrohimdagi izlar bu go'dakning katta bobosining oyoq izlaridir. Chunki u izlar payg'ambar Hazrati Ibrohimga oiddir. Biz esa uning avlodidanmiz. Men naslimizga mansub bobolarimning isimlarini sanay Adnanga qadar chiqa olaman. Adnan esa ma'lumingiz kim Hazrati Ibrohim naslidandir. Oradan bir necha kun o'tdi. Abdulmuttalib Najron qozisi va rohibi bo'lgan bir do'sti bilan suhbatlashib o'tirardi. Rohib o'z maslagidan kelib chiqib, diniy mavzulardan bahs yuritar. Necha asrlardan beri payg'ambar yuborilmaganini so'zlar edi. Hazrati Isoning davridan beri 100 emas, bir necha 100 yil o'tgan, kelishi muqarrar va lozim bo'lgan bir payg'ambar kutilayotgan edi. Rohib so'zlarini shu tarzda davom ettirdi. Biz Ismoil o'g'illari nasidan kelajak va payg'ambarlarning so'nggisi bo'lajak bir payg'ambarning sifatlarini kitoblarda o'qib yuribmiz. Ushbu ma'lumotlarga ko'ra, bu payg'ambar yuzaga chiqadigan joy shu yer, ya'ni Makka shahridir. Rohib kelajak payg'ambar haqida atroflicha ma'lumotga ega edi. Ko'zlarining rangi, oyoqlarining shakli, ikki yelkasining o'rtasida joylashgan bir belgiga qadar o'ziga xos xususiyatlarini ham bilar edi. Abdulmuttalib uning so'zlarini zo'r qiziqish, o'ta e'tibor bilan tinglardi. Shu on suyukli nabirasi kelib bobosining yoniga o'tirdi. Ey Abdulmuttalib, bular sira ham uydirma emas. Diniy kitoblarda yozilgan. Rohibning gapi og'zida ko'zlari birdan hozirgina kelgan bolaga qadalgan edi. Diqqat bilan kuzatdi. Ko'zlari, qo'llari, oyoqlari, badaniga sinchiklab qaradi. Bu kimning bolasi, ey Abdulmuttalib, dedi. Mening o'g'lim. Bo'lishi mumkin emas, aslo. Nega endi? Rohib juda sekin ovoz bilan pichirladi. Xuddi gapini bola eshitishini xohlamayotganga o'xshardi. Chunki bu bolaning otasi o'lgan bo'lishi kerak. Nega shunday deb o'ylaysan? Menga qara, ey Abdulmuttalib, bu bola senga boyadan beri gapirayotgan payg'ambarning sifatlariga ega. Sen uning otasi ekanligingni aytding. Holbuki bizning diniy kitoblarda yozilishiga qaraganda bu bola yetim bo'lishi kerak edi. Sen uning otasi bo'lishing mumkin emas. Abdulmuttalib uning so'zlarini tasdiqladi. To'g'ri gapirasan. Haqiqatdan ham bu bolaning otasi, ya'ni mening o'g'lim, hali u tug'ilmasdan oldin vafot etgan edi. Men bobosiman. Ammo o'z o'g'limdan ham ortiq ko'raman uni. U ko'zimning oqi qorasidir. Endi o'zingga kelding, ey Abdulmuttalib. Ammo bu bolani ehtiyot qilishing lozim. Yahudiylar uni ko'rar-ko'rmas tanidilar. Bilib qolsalar, biror zarar yetkazishlari ehtimoldan xoli emas. Bu so'zlar Abdulmuttalibni nabirasiga yana ham qattiqroq bog'lab qo'ydi. Abdulmuttalib hayotining so'nggi kunlarini yashayotganini chuqur his etardi. Zamondoshlari havas qilsa arzigudek bir umr kechirgan edi u. Har kimga yaxshi muomalada bo'ldi, katta, kichik barchaning hurmatini qozondi. Faqirlarni to'yg'azdi, bevalar, yetimlarga yordam qo'lini cho'zdi. Umr bo'yi biror marta ham zinoga yaqinlashmadi. Yaqinlashganlarni ham xush ko'rmadi. Ichkilikni yoqtirmasdi, chunki ichkilik ichuvchilarning qanday sharmandali ahvolga
tushganlariga ko'p guvoh bo'lgan. Bunday qabohat ishlarga sira ham toqati yo'q, viqor va odob egasi edi. Makkaning hokimi sifatida o'g'irlik qilganlarning qo'llarini kestirar, qo'lidan kelganicha qiz bolalarning o'ldirilishiga to'sqinlik qilar edi. Yomonlik qilingan kimsa qo'lga tushsa, qamchi bilan savalardi. Oxiratga ishonar, Allohning borligi, qudratli va buyukligiga shubha qilmas edi. O'z zamonida keng tarqalgan butlarga sig'ingan, sig'inmagani esa bizga qorong'u. Ramazon oyi kelgan kuni oziq-ovqat olib Makkaga yaqin Xiro tog'iga chiqib ketar. U yerda yolg'iz qolib, o'zicha ibodat etar. O'y xayolga to'lar edi. Bu ishni ilk marotaba u qilgan. Shundan keyin tarki dunyochilik odatini xush ko'ruvchilar paydo bo'ldi. Xalqning shovqin-suronli hayotidan chekilib, bu tog'da bir oy davomida yolg'iz yashashga havasmandlar ko'paydi. U yerda qanday ibodat qilingani esa yana bizga noma'lum. U haqda tadqiqotchi Kuksol, uzun bo'yli, yoqimli, sabrli, aqlli, tarbiyali, dunyoqarashi keng, sarvqomat, mard va saxiy kishi edi deb ma'lumot beradi. Makkaliklar uni ikkinchi Ibrohim derdilar. Barcha arablarning payg'ambar Ibrohim alayhissalomga bo'lgan chuqur hurmatlarini nazarga olsak, makkaliklarning Abdulmuttalibga qay darajada hurmat, ehtirom ko'rsatganliklarini tasavvur etishimiz qiyin bo'lmaydi. Ka'baga doir butun xizmatlar Abdulmuttalibning boshchiligi ostida yuritilar. Hech kimsa Makkaga undan boshqa kishini hokim qilishni o'ylamas edi. Chunki Abdulmuttalib bu maqomga zo'ravonlik bilan emas, muruvvati, fazilati va sharafi bois kelgan edi. Aqli raso va aslzoda qabila boshliqlari uning bu maqomga loyiq deb topganlar. U bu maqomga munosib emas deb biror kishi da'vo qila olmasdi. Chunki Makka hududida yashovchi biron kimsa Abdulmuttalibdan yomonlik ko'rganini iddao etolmas, aksincha undan yaxshilik ko'rganini e'tirof qilar edi. Bir kuni Abdulmuttalib dardga chalindi. Barcha urinishlar, shifo izlab, yelib yugurishlar behuda bo'ldi. Tobora o'lim soati yaqinlashib kelayotgani ravshan edi. Abdulmuttalib dardi bedavoga yo'liqqanini anglagan, o'zidan keyin 9 o'g'il, 6 qizi va bir etak nabiralari qolmoqda. Ammo uning o'y fikri boshqa bosh qotirishga loyiq deb bilgan suyukli nabirasida edi. Uning nima qilish, kimga qoldirish to'g'risida o'ylardi. Shu kunga qadar uni qo'lidan kelgancha tarbiyalagan, hech narsada kamsitmagan, ustiga gard yuqtirmaslikka uringan, unga haqiqiy ota tengi yo'q, bobo bo'lgan edi. Ammo Abdulmuttalib ham foniy bir borliqdir. Unga ham endi ajal yaqinlashgan. O'lim farishtasi eshik qoqib kelayotgan edi. Ora sira hushidan ketadi, o'zini bilmay qoladi. Shunday kezlarda Muhammadim, suyukli Muhammadim deya bosinqiragani eshitilib qoladi. O'ziga kelganda esa yana tamomila uning tashvishi bilan band bo'ladi. Bir paytlar Muhammadning otasi, ya'ni o'zining o'g'li Abdullohni qurbon qilish ga bel bog'lagan kunlarni esladi. Agar o'sha qasamini bajarsa, bugun qalbini larzaga solib, keksa yuragini yondirayotgan
Bu mehr muhabbatning sohibi ham bo'lmasdi. Ammo butun olamlarga Allohning behisob rahmati shu bolaning vositasida u orqali yog'ilishi kerak edi. Insoniyat uning rahbarligida haq yo'lni topacak. Saodat yo'liga kirajak. Allohga eltuvchi yo'lni eng mukammal tarzda insonlarga u ko'rsatacak edi. Shu bois bir emas, ming Abdulmuttalib til biriktirsa ham ilohiy qudrat buning oldini olar va Abdullohni qutqarar edi. Koinot sarvarining uning naslidan uning o'g'li sifatida dunyoni sharafga burkashi azaliy va ilohiy taqdirning zarurati edi. Otika: Labbay otajon, suv ber. Otika darhol keltirgan zamzam suvidan ichish idishini to'ldirib berdi. Abdulmuttalib bir necha qultum ichdi. Shifo bo'lsin otajon, omon bo'l bolam. Esingizdami otajon, zamzamda qazigan kunlaringiz? Abdulmuttalib bosh irg'adi. Ha, deb pichirladi. Saldan keyin otika qaytib chiqib ketdi. Abdulmuttalibning hayolidan o'tmish kunlari kechdi. Zamzam. Roppa rosa 40 yil oldin bo'lib o'tgan edi bu voqea. Bir kuni Abdulmuttalib Ka'baning Hijr deb ataluvchi qismida qaylula uyqusida edi. Peshin payti olovdek qizdiradigan quyosh taftidan hamma salqingina salqinga qochib uxlagan kabi Abdulmuttalib ham yotib uxlagan edi. Shu paytidan boshlanadigan bu uyqu asrning o'rtalarida salqin tushgach tugar va arablar buni qaylula derdilar. Bu soatlarda hamma ishini tashlab salqin joy qidirib qolardi. Chunki jazirama issiq faqat mehnat qilishgagina emas, hatto sayr etishga ham imkon bermasdi. Abdulmuttalib tush ko'rdi. Tushida yoniga bir odam kelib, "Tibani qazi," dedi. "Tiba qayer o'zi?" Odam javob bermay ko'zdan g'oyib bo'ldi. Abdulmuttalib uyg'ongach bir muddat bu tushi haqida o'ylab qoldi. Hech qanday ma'no bera olmadi. Har doim ko'riladigan tushunarsiz rüyolardan biri bo'lsa kerak, degan xulosaga keldi. Ertasi kuni yana aynan o'sha yerda uxlayotgan edi. Tushida yana notanish bir odam kelib unga "Barrani qazi," dedi. "Barra qayer? Nega u yerni qazishim kerak?" Odam javobni ham kutmay va boshqa hech narsa demay g'oyib bo'ldi. "Tiba nima? Barra nima? Nega u joylar qazilishi kerak?" Bu savollarga javob berishdan ojiz edi u. 3-chi kuni yana o'sha odam keldi. Bu safar "Madnunani qazi," deb buyurdi. "Madnuna nima u? Qayerda?" Odam javob berish o'rniga yana g'oyib bo'lishni afzal ko'rdi. Abdulmuttalib endi har uxlaganida biron yerni qazish buyurilishiga ishonch hosil qilgan edi. 4-chi kuni yotar ekan, ko'raylikchi bugun qayerni qazir ekanmiz, deb o'yladi. Haqiqatdan ham tushida yana o'sha odam keldi. "Zamzamni qazi," dedi. "Zamzam nedir?" "Zamzam hech tugamaydigan, kamaymaydigan bir suvdir. Sen tup-tup bo'lib keladigan hojilar jamoasiga undan ichirasan. U suv qurbonlik qonlari oqizilib to'planadigan joylar bilan axlatlar to'kilgan joylarning orasidadir. Olachipor qarg'a qag'illaydigan joyni topgin. U yerda
Bir chumoli uyasi bor. Bu odam nihoyat asl maqsadni gapirgan edi. Necha kundan beri aytolmayotgan gaplari demak shulardan iborat ekanda. Abdulmuttalib uyqudan uyg'ongan zahoti yon tevarakka alangladi. Ko'zlari qurbonliklar so'yilib, qonlari oqiziladigan chiqindilar to'kilgan yerda qidirardi. Shu orada qorni va qanotlari oq bir qarg'aning qag'illayotganini ko'rdi. Tushida ko'rganlari to'g'ri chiqishiga shubhasi qolmadi. O'sha tomonga yo'l oldi. Qarg'a yaqinlashib bora boshladi. Ammo u qochmasdi. Ehtimol qazishi lozim bo'lgan yerni aniq ko'rsatish uchun ketmayotgandir. Nihoyat qarg'aga juda yaqin borgach, bir etib uchib ketdi. Abdulmuttalib qarg'a qo'nib turgan joyning shundaygina yon boshida gavjum bir chumoli uyasi borligini ko'rdi. Haqiqatdan ham shu yer qurbonliklar so'yilgan va axlatlar to'kilgan joyning qoq o'rtasi edi. Bu joyni yaxshilab tanib olish kerak uchun belgilab qo'ydi. Ka'baning eshigi tomonga edi. Ka'bagacha va maqomi Ibrohimgacha bo'lgan masofani o'lchadi. Endi kelib shu yerni qazishdan boshqa chora qolmagan edi. Buyuk bobosi payg'ambar Ismoil hazratlari zamonidan qolgan suv muborak bir quduq borligi haqida hamma qatori u ham bilardi. Ammo necha yuz yillar davomida Makka ahlining ham kelib ketuvchi hojilarning ham ehtiyojlarini to'la to'kis qondiradigan bu quduq Jurhum qabilasi odamlarining axloqsizligi va johilligi oqibatida vayron etilib, berkitib tashlangan edi. Mag'lubiyatga uchragan jurhumliklar Makkani tark etar ekanlar quduqni ham ko'mib ketgan edilar. Vaqt o'tishi bilan Zamzamning qayerda bo'lgani ham unutildi. Oti boru o'zi yo'q narsaga aylandi. Ichiga Ka'baga tegishli ancha muncha oltin buyumlar ham ko'milib ketgan quduqni topib ochish buyuk bir sharafga noil bo'lish bilan barobar. Allohning lutfi va karamiga sazovor bandasigagina bunday saodat nasib etishi mumkin edi. Oqshom tushgach, o'g'li Xorisga ertaga birga ter to'kib ishlashimizga to'g'ri keladi dedi. Uning qiziqsinib qarab turganini ko'rib izoh berdi. Zamzam qudug'ini qazaymiz. Ammo otajon, biz uning qayerda joylashganini bilmaymiz-ku, deya Xoris otasining yuziga qaradi. Tushunmadim demoqchi edi. Abdulmuttalib qisqagina bir javob berdi. Tushimda ko'rsatildi. Xoris uchun mazkur javob yetarli edi. Otasiga bo'lgan ishonchi behad edi. Abdulmuttalibning o'sha paytda qo'li ishga kelib qolgan birgina o'g'li Xoris edi. Ertalab tong saharda qurayshliklar Abdulmuttalibni belkurak va cho'kichni olib qayoqqadir ketayotganini ko'rdilar. Kecha belgilab ketgan joyiga keldi. Allohim muborak bo'lsin, deya cho'kishni yerga urdi. Ota bola birga qaziy boshladilar. Xormang endi. Yo shaybatul hamd. Salomat bo'ling. Nima qilayotirsiz? Ko'rib turibsiz, shu yerni qaziyapman. Ammo nima maqsadda? Bu yer Zamzam qudug'ining o'rni. Shundan keyin Abdulmuttalib ketma-ket 4 kun davomida ko'rgan tushlarini gapirib berdi. Odamlar istehzo aralash jilmaydilar. Tushda ko'rgan narsa bilan ish bitar ekanmi dedilar. Abdulmuttalibga hurmati baland bo'lganlar esa bunday bir gap bo'lsa kerak,
deya ishining natijasini kutish va shunga qarab hukm chiqarishni ma'qul topdilar. Abdulmuttalib zerikmasdan umidvor bo'lib ishini davom ettirardi. Nihoyat quduqning ustiga bir qopqoq kabi yopilgan toshni topdi-yu ko'zlari yoshlandi. Qo'llarini ko'tarib Allohga shukr qildi. Endi shuning haqiqat ekanligiga va bu vazifa unga ilohiy yo'ldan berilganiga batamom ishondi. Tepasida kelib ketib ishini ajabsinib tomosha qilganlar komil ishonch ila behuda urinyapsizlar deya o'ylaganlar quduqning topilganini ko'rishdi-yu darhol cho'kish va bel kuraklarini qo'llariga olib yetib kelishdi. Abdulmuttalib, "Xo'sh, nega keldingizlar? Tinchlikmi?" deya so'radi. "Quduqni birga qazimiz. Bunaqasi ketmaydi. Ammo bu sharafga biz ham sherik bo'lishni istaymiz. Chunki bu bobomiz Ismoil payg'ambarning quduqidir. Bunday qilib bo'lmaydi, chunki bu vazifa faqat menga buyurildi." Odamlar o'jarlik qildilar. "O holda sening qazishingga ham yo'l qo'ymaymiz. Yo birga qazimiz yoki sen ham qazimaysan. Unda shu paytgacha qayerda edingizlar? Quduqning joyi qayerdaligini bilmasdik-da. Men ham bilmasdim, ammo quduqning o'rni faqat menga ko'rsatildi. Biz ham endi bu ishga qo'shilishni xohlaymiz. Men esa bu sharafni siz bilan bo'lishishni istamayman." Odi ibn Nawfal Abdulmuttalibga tegishdi. "Abdulmuttalib, sen yolg'iz bir kishisan. Birgina o'g'lingdan boshqa yordamching yo'q. O'jarlik qilaverma, bizga qarshi chiqma. Ey Odi, aynan sening shunday deyishing insofdan emas. Axir otang Nawfal otam Hoshimning himoyasi ostida bo'lgan. Yodingdan chiqdimi? Sen ham amaking Muttalibning xonadonidan panoh topguningga qadar tog'alaring Najjor o'g'illarining yonida bo'lmaganmiding? Ey Nawfal o'g'li, sen meni farzandlarimning ozligi bilan ayblamoqchimisan? Xudo haqqi, qasamlar bo'lsinki, agar Alloh menga 10 ta o'g'il bersa, ulardan birini Ka'baning yonida qurbon qilaman." Munozara tobora qizir edi. Bu ketishda janjalga aylanishi hech gap emas edi. Birovlar Abdulmuttalibni haq deb bilsa, boshqalar raqiblarining tarafida edilar. Axiri Abdulmuttalib, "Bu muammoni hakam hal qilsa roziman. Kimga desangiz, o'shanga boramiz. Uning chiqargan hukmiga siz ham rozi bo'lasiz, men ham." Bu taklif ma'qul topildi. Abdulmuttalib insoflilik qildi dedilar. Natijada Shom aslzodalaridan Sa'd ibn Huzaym qozi sifatida taklif etildi. Abdulmuttalib bunga rozi bo'ldi. Ertasi kuni Abdulmuttalib qarindoshlaridan ba'zi kishilarni olib yo'lga chiqdi. Qarshi tomonda esa Quraysh qabilalarining har bittasidan bir kishidan bor edi. Birgalikda yurib, birgalikda dam olish uchun to'xtashar, so'ng yana birgalikda yo'llarida davom etishar edi. Kun qizdirgandan qizdirardi. Uzoq yo'l yurishlarini inobatga olib, o'ta ehtiyotkorlik bilan ish tutsalar ham, Abdulmuttalib va uning hamrohlarining suvlari tugadi. Suvsizlik ularni holdan toydirdi. Toqatlarini toq qildi. Abdulmuttalib ahvolni tushuntirib, qarshi tomondagilardan suv so'radi. "Sizga bersak, biz ham suvsiz qolamiz." Abdulmuttalib ulardan bu javobni kutmagan edi. Chunki o'zi hech kimsa haqida bunday o'ylamas, o'z nonini ham boshqalar bilan bo'lishib yer edi. Ko'ra bila turib, bu insonni suvsizlikda o'lim changaliga tashlab ketolmasdi. Ammo ular shunday qildilar.
tillari tanglayiga yopishgan tuya ustidan o'tirishga ham majollari qolmagan edi. Suvsizlik va jazirama issiq ta'sirida to'g'ri fikrlash ham mumkin bo'lmay qoldi. Oralarida sarosimaga tushganlar ham bo'ldi. Mozorimizni shu yerga qazilik, o'limimizni kutaylik deyishdi ba'zilar. Eng oqilona taklif bu yerda bir oz dam olgach yana yo'lda davom etish bo'ldi. Tuyalaridan tushdilar, hammalari bir qatorga tizilib o'tirishdi. Qarshi tomondagilar ularni kuzatishar, natija qanday bo'lishini kutishar edi. Shu ahvolda bir oz o'tirishdi. Umidsizlik bilan bir-birlariga tikilishar, kim ko'proq yashar ekan deb o'ylashar edi. Oramizda o'lmay qutulib qoladiganlar bo'lar deb vaziyatlar qilishdi. Abdulmuttalib vijdon o'tida yonardi, ammo bu fojia ahvolga tushishlariga o'zi sababchi bo'ldi. Chunki yonida o'tirib o'limini kutayotgan bu insonlar uning davosini qo'llab-quvvatlash uchun yo'lga chiqqan edilar-da. Abdulmuttalib quruqshagan lablar, tugagan darmonlar, chekilgan istiroblarga va boshlariga tushgan musibatdan umidsizlangan birodarlariga tikilar, har birining o'rniga qayta-qayta o'lishga ham rozi his etar o'zini. Yo'lda davom etishga kuchlari yetmas. Yon atrofdan biror yordam kelishi ham ehtimoldan yiroq edi. Yotib o'lma, sudralib o'l. Nido yuragining tubidan kelardi. Vijdoni azoblanar ekan, bunday qo'l qovushtirib o'tirishdan foyda yo'qligini xayolidan o'tkazdi. Birodarlarining umidsizlarcha boqishlari ta'sirida bir amallab tuyasiga mindi. Tuyaning ustida o'tira olmaydigan darajada majolsiz edi. Tuya yura boshlaganda esa yerga tushib ketay dedi. Hayvonning ustida yonboshlab qoldi. Qayerga ketayotganini ham o'zi bilmaydi. Balki suv toparman deb o'yladi. 100 qadam ham yurmagan ediki, tuyaning oyog'i birdan nimagadir botdi. Abdulmuttalib qattiq shayqalib, yiqilib tushgiday bo'ldi. O'zini o'nglashga urinar ekan, ko'zlari yiltirab bir narsaga tushdi. Qayta-qayta tikilib qaradi. Yo'q, anglashilmagan edi. Tuyaning oyog'i botgan joyda suv qaynab chiqardi. Suv tobora tez oqa boshladi. O'sha paytda butun vujudini qamrab olgan xursandlik hissini hech qachon ta'riflab berolmasa kerak. O'zini yerga otdi. Bu orada tuya ham oyog'ini haligi joydan chiqarib oldi. Engashdi. Yuz qo'llarini yuvdi, to'yib-to'yib suvdan ichdi. To'satdan hayotga yangi kelgandek bo'ldi. Qalbini chulg'ab olgan umidsizlik hissi batamom barham topdi. O'rnidan turdi, hamrohlarini baqirib chaqirdi. "Hoy birodarlar, bu yoqqa kelinglar. Alloh bizga suv berdi." Quloqlar bu ovozga ishonishni istamasdi. Ammo hozir hazil payti emas edi. Qolaversa, Abdulmuttalibning ovozi jonli, ishonch bag'ishlovchi edi. Umidsizlikning chilparchin bo'lishi tizzalarga darmon kirgizdi. Turdilar, sudrala-sudrala Abdulmuttalib ketgan tomonga ilgarilay boshladilar. Dar haqiqat u yerda suv bor edi. Tinmay oqardi. Abdulmuttalib raqiblariga ham yuzlandi. Ularni ham taklif etdi. Tuyalariga suv berildi, meshlar to'ldirildi. Qayta-qayta ichdilar. Endi yo'lga chiqilsa ham bo'lardi. Odi ibn Nafal Abdulmuttalibga o'girildi. "Xudo haqqi, ey Abdulmuttalib,
Davoni sen yutding. Hukm bizga qarshi chiqdi. Endi sen bilan Zamzam masalasida boshqa tortishmaymiz. Cho'lning o'rtasida bu suvning yetkazgan Alloh Zamzamni ham senga berganiga endi shubhamiz qolmadi. Qani endi sog' omon Makkaga qaytaylik dedi. Ya'ni endi qoziga murojaat qilishga hojat qolmadimi? Ha, Makkaga qaytamiz. Makkaga qaytdilar. Bu voqea Abdulmuttalibning obro'yini yanada oshirdi. Qayerda ekanligini hech kim bilmaydigan Zamzam qudug'ini o'rni ko'rsatilishi beshak o'lim kutilayotgan daqiqalarda Allohning lutfi va karami o'laroq suvning oqa boshlashi uning ma'nan yuksak bir odam ekanligidan dalolat berardi. Abdulmuttalib o'g'li Xoris bilan birgalikda yana Zamzamni qazib tozalay boshladi. Safar chog'ida sodir bo'lgan bu voqea oilalarda yig'inlarda bahs etildi. Qazish davomida dast avval Ka'ba xazinasiga tegishli bo'lgan ba'zi oltin haykallar, qilichlar va zirhlar topildi. Yuqorida eslatilgan Jurhum qabilasi Makkani tark etarkan Ka'ba xazinasidagi bu qimmatbaho ashyolarni ham Zamzamga ko'mib ketgan edilar. Bu bebaho buyumlarni yana qurayshliklarning hasadini qo'zg'atdi. Qoziga murojaat qilmaganliklaridan yana pushaymon bo'ldilar. Ey Abdulmuttalib, bu ashyolarga biz ham sherik bo'lishimiz lozim. Abdulmuttalib peshonasidan oqayotgan terlarni artdi. Nega? Chunki bu quduq bizning buyuk bobomizniki, bu ashyolar esa xazinasidan qolgan buyumlardir. Bu yerni men qazidim, demak ashyolar ham meniki bo'lishi lozim. Modomiki sizlar bunga qarshi ekansizlar, muammoni qur'a tashlab hal qilsak deyman. Qanaqasiga? Ikki qur'a Ka'ba uchun, ikkitasini men uchun va ikkitasini siz uchun tashlaymiz. Kimning haqqiga nima chiqsa shuni oladi. Hissasiga hech narsa chiqmagan tomon mahrum bo'ladi. Bo'pti, rozimiz. Ey Abdulmuttalib, senda insof bor ekan. Abdulmuttalib Ka'ba uchun sariq, o'zi uchun qora va qurayshliklar uchun oq ikkitadan o'q tanladi. Mashhur Hubal butining yoniga bordilar. Butning xizmatkoriga o'qlar berildi. Hamma qattiq hayajon ichida edi. O'qlar bir xaltaga solindi. Dast avval ikki kiyik uchun ikki o'q olindi. Ikkalasi ham sariq edi. Bular Ka'baning haqqi ekanligini tan olindi. So'ngra qilichlar uchun bir o'q olindi. Qora edi. Abdulmuttalib, bu mening haqqim dedi. Zirh uchun so'nggi o'q olinishi kerak edi. So'nggi o'q olingach Abdulmuttalib yengil nafas oldi, kulimsiradi. Bu ham uning hissasi edi. Qurayshlar yana quruq qoldilar. Keyinroq Abdulmuttalib oltin kiyik haykallarini Ka'baning eshigiga o'rnatdi. O'zining hissasiga tushgan oltin buyumlarni ham eritib ingichka tolalar holiga keltirdi va Ka'ba eshigini ushbu oltin tolalar bilan qoplatdi. O'zining hissasiga shuncha oltin tushgani holda ularni Ka'baga sarflagani Abdulmuttalibning obro'-e'tiborini yanada oshirdi. Bu paytlarda Makkada bir necha quduq bor edi. Odamlar o'sha quduqlarning suvini iste'mol qilardilar. Zamzam qudug'i ochilgach bu muborak suvning ham Ka'baga yaqinligi ham boshqa quduqlarnikidan mazaliroq bo'lgani bois hamma o'sha suvdan ola boshladi. Ammo qancha ko'p suv olinmasin, Zamzam suvi kamaymas edi. Ustiga ustak bu suv buyuk bobolari payg'ambar Ismoil alayhissalomning
amoli bo'lishdek alohida fazilatga ega edi. Qurayshlar buni boshqa arablar oldida ustunroq ekanliklarining belgisi deb bilardilar. Darhaqiqat, Zamzam bulog'i haj mavsumida kelgan minglarcha insonlarning xotiralariga muhrlanib qolardi. Boshqa suvlarning oldida bu suvning e'tibori qullar oldida bir sultonning e'tibori kabi bo'lar edi. Qonib-qonib ichgan kishi yana ichkisi kelar, hatto uni ichganda sut ichgandek to'qlik his qilar edi. Natijada butun umri Makkada o'tadigan, xohlagan paytida bu muborak suvdan icha oladigan kishilarga havas bilan qarashardi. Haj ibodatlarini bajo keltirib bo'lgan zahoti to'g'ri Zamzam tomonga yugurishar, to'yib to'yib ichishar edi. Zotan yondiruvchi quyosh tafti ham insonni majburan o'sha tomonga undar, qayta-qayta ichishga majbur qilar edi. Abdulmuttalib haj mavsumida hajga kelgan kishilarga o'g'illari bilan birgalikdan shaxsan o'zi Zamzam suvidan tarqatardi. Uni ichganlar necha yuz yillardan beri oti obro oti boru o'zi yo'q bu muborak quduqni qayta kashf qilgan.